Shadiyarbek do'stim, sog' bo'l ina. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Azizlar, Roziyajon hoji onamizni tavallud ayyomlari bilan farzandlar nomidan Shodiyor Bazarboyev guruhimiz, Zamon dekor guruhimiz nomidan tabriklab keldik. Shukrona kun Roziyajon anamizga muborak bo'lsin. Davramizda hurmat, ehtirom ila shu kunni malikasi Roziyajon hoji onamizni taklif etamiz. Marhamat, qo'shiqlar bilan birgalikda farzandlar tomonidan chiroyli sovg'alar bor, qabul qilasiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Boshimga balolar kelganda, do'stlarim ustimdan kulganda, yuragim bariga ko'nganda, bildim onam. Ah, mani yuragim ezildi, kimni kim ekani sezildi. Afsus, ne qilarman man endi, qadringni bildim onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, o'limsiz rozi onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, bo'lingsiz rozi onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, bo'lingsiz rozi onam. Orzular qildim asta, bo'lmasin derdim xasta, qo'limda gullar dasta, ko'rgani keldim onam. Orzular qildim asta, bo'lmasin derdim xasta, qo'limda gullar dasta, ko'rgani keldim onam. Poyingda jannat derlar, qilmas hech minnat derlar, boshingda davlat derlar, duolar qilsang onam. Poyingda jannat derlar, qilmas hech minnat derlar, boshingda davlat derlar, duolar qilsang onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonsiz rozi onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, bo'lingsiz rozi onam. Farzandlar maxfirasi bo'ling. Barcha yaqinlari davramizni taklif etamiz. Tavallud ayyom yana bir bora muborak bo'lsin. Onajonlarimiz ham davramizga chaqiramiz. Boshimga balolar kelganda, do'stlarim ustimdan kulganda, yuragim bariga ko'nganda, qadringni bildim onam. Ah, mani yuragim ezildi, kimni kim ekani sezildi. Afsus, ne qilarman man endi, qadringni bildim onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, bo'lingsiz rozi onam. Boshimning toji onam, o'zimning hoji onam, jannatim, omonatim, bo'lingsiz rozi onam. Avvalambor assalomu alaykum deymiz, aziz do'stlar, mehmonlar va mezbonlar. Azizlar, bugun Roziyajon hoji onamizni tavallud ayyomlari ekan, eng farzandlar baxtini sog' bo'ling deymiz. Shukrona kunlar muborak bo'lsin. Barcha yaqinlar nomidan, farzandlar nomidan tabriklaymiz. Shu yerda jiyaningiz, akamiz taklif etdilar. Shodiyor aka, keling. Shu ammajonimiz, eng ammajon axir farzandlar bilan birgalikda tabriklaymiz deb keldi. Avvalambor shu akamizni yuzlanali. Bugun kuni bilan telefondan lekapkina boryotirmiz deganimizda yarim soat telefon tushirmay o'tirdik. Shuning uchun bir chiroyli qarsaklar bilan akamizni yuzlanamiz. Keling, yaxshi niyatlar ila onajonimizni tabriklaymiz. Marhamat. Ammajon, tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizlarni baxtimizni hamma sog'-omon yuring. To'ylardan boshingiz chiqmasin. Meni bolalarimdan uylantirib, qizimni chiqarib turganda bir yonimda turgaysiz. Hamma sog' bo'lgaysiz. Ilohim aytganingiz kelsin. Endi jiyanni akasini, opasini tug'ilgan kunida tabriklab borverdik. Borverdingiz axir, ha? Qo'shiqlara silobiy o'ynaverdingiz. Bugun o'zingizni tug'ilgan kunda endi zo'ratib o'ynaymiz. So'zi kamroq aytib, ko'proq qo'shiq bo'lsin, ha? Barchani davramizni taklif etamiz. Hoji onalarimiz ham o'ynaymiz axir. Burg'iyada xudo xohlasa bir esdalik bo'lib turadi video davomida nasib etsa. Hamma qarindoshlari davramizga taklif etamiz. Roziyajon hoji onamizni jiyanlari, farzandlari, qizlari davramizda. Qarindoshlar, do'stlar, o'ynab kelamiz. Meni hoji onalarim, qachon bo'lamiz? Tug'ilgan kunda ekasan, davramizga chaqiramiz, o'ynaymiz. Canıda öptüğün size iş. Köylere salmaz yigit kızla iş. Canıda öptüğün size iş. Köylere salmaz yigit kızla iş. Aşık silgisiga o'xshamas. Saodatli, sadoqatli kızla iş. Aşık silgisiga o'xshamas. Ey, saodatli, sadoqatli kızla iş. O'ynab kulib muhabbatni o'tida, ikkimizni yonlarimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz borida, xumor xumor qolganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatni o'tida, ikkimizni yonlarimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz borida, xumor xumor qolganimiz boshqacha. Aka o'ynaymi bugun? Akram chaqiramiz. Qachon o'ynaysiz? Davramizga kelamiz. Ey, qo'ng'ishlarim, sog' bo'lsin, to'ylarim yetilsin. O'zingiz sog' bo'lsin. Rasajon hojilarimizni tabriklaymiz. Qo'ng'ishlarim davramizga chaqiramiz. Yana turibdilar. Hayrat ila izlarimizdan bakıp, Aşk o'tida doimo qoldi shumragi. Hayrat ila izlarimizdan bakıp, Aşk o'tida doimo qoldi shumragi. Yaling sayri tayri chamanlar ko'rki, Chakkangizga qizil gullardan taqib. Yaling sayri tayri chamanlar ko'rki, Chakkangizga qizil gullardan taqib. O'ynab kulib muhabbatni o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz borida, xumor xumor qolganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatni o'tida, ikkimizni yonganimiz boshqacha. O'ynashib lablarimiz borida, xumor xumor qolganimiz boshqacha. Meni akam uchun bir ichasim geldi ayollarimdan bo'ladi. O'zingiz uchun o'ynaymiz. Ey, qo'ng'ishlarim bo'sh turibmiz, qarsaklar bilan. Qo'ng'ishlarim jonlari sog' bo'lsin. Gürkiregen gönül çağrına, Yine doymadan yana bağrına. Gürkiregen gönül çağrına, Yine doymadan yanar dağına. Gün batı vaktinde girip dağına, Gün batı vaktinde girip dağına. Kesim geldi analarından, Çıkasım geldi zumalarından. Yaşasın geldi analarından, çıkasın geldi kumarlarından. Ciğerlere karşılık verimiz. Yana duran atlarımıza oynar kelamiz. Vay vay. İşler, işler. Vay. Ey ülkelerimizden. Karşılık. Vay. İlk şarkısını sen engeltirir, esi yürek kurtulur. İlk şarkısını sen engeltirir, esi yürek kurtulur. Esil içinde piyalanı doldurur, esil içinde piyalanı doldurur. Çıkasım geldi analarına, çıkasım geldi kumarlarımdan. Çıkasım geldi analarından, çıkasım geldi kumarlarımdan. Yana bir hareketler. Kur qarab turibdi. Ömrimizni qo'shing. İşlar, işlar. Oho, hocanam, qarishmang. Salam aleyküm şanı melikli, en boşa kapındaki tembellikli. Salam aleyküm şanı melikli, boşa kapındaki tembellikli. Şunca yaşlayın alma erikli, bunca yaşlayın alma erikli. Çesim geldi analarımdan, çıkasım geldi kumarlarımdan. Çesim geldi analarımdan, çıkasım geldi kumarlarımdan. Niyat bilan bir yoshlik qizlar o'ynaymiz. Davramizda. O'tirgan onajonimiz ham bir ko'taramiz. Duo qildimi bugun? Davramizda. Zülfü hayaller, saçlar anlardır şamallar. İki yüzü kızarken uyalganidan, yurakdan azoblardan. Qalbning bo'yida, bo'yida, bo'yida maysalar ochildi maloning uyida. Kechasi o'ynab biz sabrning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida. Yarasın, Menga bermagin jarohat. Yuragimni davosi marhamat. 25 yoshimizga yana so'razlar beramiz. Keling. Voy voy, aka o'ldirlaring. Oyoqlari qon ketar shunda. Sen bittasan daraxtga, olmasam sham desam olovsan, boshimga balosan, nechun uyalma akam, sindirding meni uyalma. Qalbimning bo'yida, bo'yida, bo'yida maysalar ochildi maloning uyida. Kechasi o'ynab biz sabrning to'yida, ko'zlaring chaqnaydi muhabbat kuyida. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat. Malohat, malohat, menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat. Jiyanlar uchun bir yaz yo'zlar. Jiyanlar hammadan kengroq borib o'ynab kelamiz. Azizjon hoji onamizni qarindoshlarina. Voy voy. Shodiyor Bazarbek guruhimiz nomidan tabriklaymiz. Sog'laysiz. Pering ro'mol boshimda, gulchimlari qoshimda. Pering ro'mol boshimda, gulchimlari qoshimda. Qizilcha yoshimda, shu qizilcha yoshimda, qayg'u alam boshimda, qayg'u alam boshimda. Mana yuragimni o'tib boryapman, mana yuragimni o'tib. Ko'zingiz kamsiz. Suv keladi roshimdan, degirmani toshimdan. Suv keladi roshimdan, degirmani toshimdan. Ey erkagina aylansin, akajonim aylansin, ko'zlaring yoshimdan, ko'zlaring yoshimdan. Akalarimiz. Bizi yuragini o'ti bor. Pardivona, pardivona, pardivona geldi bor. Uyakuş bizi yuragini o'ti bor. Her tarafımın analarımın yuragini derdi bor. Hey anacan, tarsак çalır. Amagiz kalbar, hay hay akkamina. Bir sudur bo'ynalib qarab turganlar bir hayron qilsin. Qani ketdik. Qopag'andan gap qildilar. Davramizga qo'shilamiz. Alagiz ko'ydi, qaragiz ko'ydi, alagiz kelbari, qaragiz kelbari, alagiz kelbari, hey, qaragiz kelbari. Yoshlarimiz uchun orqasidan davom etamiz. Ey salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Yana bir bora Roziyajon hoji onamizni shu ikki tavallud ayyomlari bilan Shodiyor Bozorboyev ijodiy jamoamiz nomidan, Zamon dekor guruhimiz nomidan tabriklaymiz. Bugun onajonimizni tabriklaymiz. Dabinat jiyanlar telefon bog'landi, farzandlar nomidan tabriklab keldik. Davramizda yaqinlar turibdi, hoji onalarim turibdi manang. Yaxshi niyatlar tomon onajonlarimizni yuzlanamiz. O'ynamiz deb qarab dam olib turdik. Yaxshi niyatlar albatta borang. Yaxshi niyatlar esalamiz. Marhamat. Rahmat balam, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Ijodingga barkamollik tilaymiz. Xudoyim shu respublikada xizmat ko'rsatgan xalq artisti bo'lib yurish nasib etsin. Ishlaringizda omad, oilaviy baxt. Kelinim yo'q bo'lsa bo'lsin, bo'lsa baxtli bo'linglar. O'zlaringizdan ko'payaveringlar. Baxtli, saodatli bo'lib, xalq oldida obro' e'tiborga ega bo'lib yurish nasib etsin. Rahmat. Mana bugun qadrli qarindoshlar, bugun eng ajoyib bir kun. Sevimli ukamiz Roziyajon hoji onamizni bugun tavallud topgan kunlari. Mana shu tavallud topgan kunlari bilan avvalambor o'zim nomimdan va oilamiz nomidan hamma kelinlarim, bolalarim, bedondagi o'g'il qizlarim, kelinlarim nomidan Roziyajon aka tabriklayman. Xudoyim umringiz uzoq bo'lsin. Allohdan ne tilak istaklaringiz bo'lsa Allohim mustajob etavergay. Allohim hamisha o'zi panohida asrasin. Mana umra safarlariga borib keldingiz. Endi haj safarlaridan borib kelish nasib etgay. Umra safarlariga ketsak yana birgalikda borib kelish nasib etgay. Xudoyim mana sog' bo'lg'aysiz. Xudoyim shu Alisherni bizi bir bo'lsam shahasi ming bo'lib, 10 bolani mehr oqibatini bergan bo'lsin. Shu keliningiz Ayshajondan ham eng ajoyib shu hurmat, izzatda bo'lib yurish nasib etgay. Xudoyim vaqtlaringizni rohatini ko'rgaysiz. Vaqt ko'rdingiz, cho'liq, yo'liqlarni ko'rib o'tirish nasib etgay Xudoyim. Shu Toyirjon ukamni ko'rmagan kunlarimni Xudoyim siz ko'ring. Deb yoshlarni hissa qo'shib bergan bo'lg'ay Xudoyim. Yom yo'llarni tinch yotib joylari jannatda bo'lgan bo'lg'ay Xudoyim. Yurtimiz tinchligi, osmonimiz musaffaligi buzilmag'ay. Hamisha shu xonadoni yaxshi kunlarda kelaverish nasib etgay. Umringiz hurmatda, izzatda o'tgay Xudoyim, sog'lik, salomatlik bo'lg'ay. Eng yomon, eng ne degan kuningiz mana shundan ham yaxshi bo'lib o'tish nasib etgay. Sog' bo'ling, birgalikda hamisha shopolka bo'lib yurish nasib etavergay. Bolam salomat, katta rahmat. Salomat bo'ling. O'ynamasangiz gap berardim, zo'r ekansiz. Ina siz mikrofon berib o'zimiz dam olib turamiz ekan, sog' bo'lasiz. Anamiz umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha ina farishtali analarimiz ko'p ekan, nasibasidan shulari xonadondan to'ylara borish nasib etsin. Sog' bo'ling. Anam keldi ina. Yaxshi keldingizmi? Siz kelinchidan boshlamay turibmiz ina. Anam qachon keladi, Xudo xohlasa izimdan nasibasi davom ettiramiz deb. Yo'lda meni oldingizmi? Yaxshi niyatlar bilan tabriklaymiz albatta. Shukrona gul bilan ina Roziyajon onamizni tabriklab keldik. Jiyani boshqa bo'ldi, farzandlar taklif etdi. Yaxshi niyatlar endi o'zingizda eshitamiz. Marhamat. Rahmat bolam. Hajiyani tabriklayman tug'ilgan kuning bilan. Shukrona kuning muborak bo'lsin. 100 yoshlarga kel. Shu farzandlaringga baxtana, taxtana suyanib, oltin boshlaring omon bo'lib, sog' salomat yurgaysan. Xudoyim shu oqtiqlaring aqlli, hushli, mehr oqibatli, bilimli, ilmli, iymonli, e'tiqodli, qobil farzandlar bo'lib, shular rohatlarini ko'rgaysan, baxtana, taxtana suyanib, sog' yurgaysan Xudoyim. Tabriklayman. 100 yoshlarga kirgaysan Xudoyim. Rahmat siz berganlaringiz uchun. Hajana tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Doim ko'p yoshlarga kirgaysiz. Uzoq umr ko'rgaysiz. Xudoyim baxtiqlarni uylantirib, rohatlarni ko'rib o'tirgaysiz. Sizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Azizlar, davramizda Roziyajon hoji onamiz uchun farzandlar tomonidan chiroyli sovg'alar, shirinliklar, tortlar ham bor. Barchani davramizda, sahnamizda taklif etamiz. Shirinliklar, tortlar ham kesamiz aqtiqlar bilan birgalikda. Marhamat. Albatta, shirinliklar keskanda onajonimiz uchun maxsus qo'shig'imiz bor. Shukrona kunlari yetiribdi. Ilohim haj umra safarlariga borganingizdan bizlar ham guruhimiz bilan birgalikda duo qilib qo'yasiz. Har bir insonga nasib etsin hoji ona bo'lish. Yana bir bora ijodiy jamoamiz nomidan tabriklaymiz. So'zim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehr kuyim tarafim, farzim qarzim sharafim. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam qo'yida, otamning duoyida foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon yerin sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam qo'yida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening bora. Onam mening jannatim chanotisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Ilohim hoji onalarimizni umrlari uzoq qilsin. Nasib etsa Shodyor Bozorboy Telegram kanalimiz bor, Telegram kanalimizga tashlaymiz, ko'rib o'tirasizlar esdalik etib. Hamisha yaxshi kun to'ylarda diydorlashish nasib etsin. Ruxsat berasizlar, Xudo xolasa keyingi safar Roziyajon hoji onamizgina to'yadam kelib tabriklab o'tirish nasib etsin. Ergashbek og'amiz bor ekan davramizda. Keling esa Ergashbek ukasina so'z bering deb turibdi. Sen ham jayapkanmi? Bir qo'shiq ham o'ynamadi, sen ham jayapkanman. Endi so'zni beramiz nasib etsa. Keling esa yaxshi niyatlar olamiz. Ina hoji onam qo'shiqlari o'ynamasam yaxshi niyatlari ko'p aytdi. Ergashbek hammi? Marhamat. Rahmat. Ruxsat berdi. Yine bugün öpkemi, şimdi bir şükrane günü ekan, öpkeme 100 yaş tilaymiz. Bütün gencayiplar nomidan bu yerda bor, yo'q gencayiplar nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Xudoyim yuqorida aytilgan gaplarga bizlar ham qo'shilamiz. Bolalarni bosh bo'lg'ay, aqtiqlarini uylantirib, chiqarib o'tirish nasib etgan. Bir yil 2025-yil öpkam uchun eng omadli yil bo'ldi deb o'ylayman boshlanishi. Ina umra safarina borib keldi. 2-3 kunlikda ikki jiyanini uylantirdi. Yine izinden yana jiyanlarini to'ylari boshlanacak arafasida turibdi. Hamma boshi to'ydan chiqmasin Xudoyim. Ish yerda o'tirgan yana yaqinlar bir endi bir syurpriz bo'lib ketdi. Bir ozgina ne bo'ldi? Shu bundan ham ko'payishib hamma shu apikam uyini yaxshi kunga deb kelgaymiz Xudoyim. Tabriklaymiz apika. Hamisha yaxshi kun deb tabriklab o'tirish nasib etsin. Shodyor Bozorboyev ijodiy jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Albatta farzandlar baxtini sog' bo'ling. Telegram guruhimizga tashlab beramiz videoni, esdalik etib ko'rib o'tirasizlar. Ruxsatlaringiz bilan Xudo xolasa yana navbatda manzillarda davom etamiz. Endi keyingi safar to'y odam tabriklab o'tirish nasib etsin, ha? Xudo xolasa. Ergashbek akamizni chaqiramiz davramizga. Keling esa, yaxshi niyatlaringizni olamiz endi. Endi gaplaymiz axir, ha? Marhamat. Rahmat, yine bir öpkem yaxshi kunda o'tirgan ekanmiz. Uzoq umr tilaymiz. Bizlar vaqtimizda sog' bo'lib yurgaysiz. Sizlarga bosh qosh bo'lib. Hamma xonadonda shunday yaxshi bo'lsin, yaxshi kunlarda xizmat qilib sizlarga nasib etsin. So'z bergandan keyin rahmat. Salomat bo'linglar. Albatta Xudo xolasa nasib etsa, Roziyajon onamiz ham 100 yoshlarga kirib o'tirsin. 100 yillik yubiley to'ylaringiz ham undan ham kengaytirib o'tirish nasib etsin, ha? Xudo xolasa eshik oldida bir chiroy aytib to'y bering. Shu qarab turgan qo'ng'ichlar ham nasib etsa chetda qarab turmay davraga qo'shilgan shu vaqtida. Yaxshi kunlardan berib darak. Yaqinlar davrasida hamisha yangri bersin. To'ylar muborak. To'ylarda ko'rish nasib etsin. Sog' bo'ling.